Assalomu alaykum hammaga, aka ukalar. Ish izlab yurgan mani Barnaulga ish bu, akalar. Kimga ish kerak bo'lsa, aloqaga chiqsin. Odam soni yetishmayapti. Man kotlovan ham boya yaqinga bu yerda tugatilgandan keyin mana o'rislar ham ishlayapti. Mana domla o'rislar biza Qashqadaryodan. Kimga ish kerak bo'lsa, aloqaga chiqsin. Odam soni yetishmayapti. Man brigadirimiz Shahzoda akam Qashqadaryodan. Kim ish izlab yurgan bo'lsa, aloqaga chiqsin, akalar. Mana shu yerda ko'taraman. Man bu seksiyaga u tarafga o'rislar ishlayapti. Odam soni yetishmayapti. Monoritga yurgan aka ukalarimizga ish bor. Brigada o'zi ham ishlayapti mana biza bilan qo'shilib. Kimga ish kerak bo'lsa, akalar, laykni bosib tarqatib qo'yamiz. Срочно balla kerak. Biz dokument yurgan bo'lsa ham telefon qilsin, dokument O'zbekistonga ishsiz yurganlar ham telefon qilaversin, borib olib kelinadi, taksi bor. Mani nomer, aloqaga chiqaverasizlar.